Faxriddin mashinlardan самокания ko'p bo'lib turibdi. Bu yo nemchilik yag'mirdan ma bilinman. Motoristlar pasang, buni bu muammo, buni uncha tablo yonib turibdi desa, butun kompyuterga tushirib ko'rsangiz bo'ladi deydi. Kompyuter neda desam, bir sanoqlida bor ekan, ham ko'p emas. Bugun men Faxriddin yana keldim. Xudo xolasa. O'zingizdan bir ma'lumot olamiz qo'ldan kelgancha. Bu yerda ne ishlatib bilasiz, hamma narsani aytib o'tasiz endi. Bo'ladi. Elektrik ishlari, шумка, rul, Malibu bar. Ha, tuning ham keladi sizga? Shu tuning, ha, tuning ishlari. Keyin monitor, mezikar, mashinchik ishlar. Tushunarli. Обшивка da yo bo'lmasa bu salon laminatsiya uchakinalar ham kiradimi? Замканный ishlar keladi, misol mashinada o'chib qoldidek keladilar, svetoforlarda o'chib qoladi mashinalar misol. Keladilar, ishni tuzatib berib beraman xudo xohlasa. Hozirgi 12 ham shu muammo. Ha, uni ham tuzatib berib berdim. Obunachilar o'zimiz Xazarasutayna rus kilisi hamma biladi. Rus kilisi ham mashinada joylashgan. Faxriddin yana kelaverasizlar xudo xolasa qo'ldan kelgancha ham bizlar obunachilara, bizlar yurakcha bosib, ko'rib botirgan obunachilar xudo xolasa Faxriddin ham zo'r скидка etib beraman deb turibdi. O'zingizni Instagramingiz ham bor. Ha, bor. O'shada Instagramlardan bilab qo'yamiz, nasib etsa kompyuter mashinalaringiz tablosida kompyuterlik bir muammo bo'ladi bo'lsa, bemalol yuzlanaverasizlar. Ekranda telefon nomeri ham qo'yib qo'yibmiz. Faxriddin ukamizni o'zini telefon nomeri. Kelinglardan ko'ringlar, paraxat hazrat bir yana ne etsin. O'zim ham mashinamda bir ikki shunday muammolar bo'lib turadi. Tablolarimda, boshqasida, usunda, busunda shunchaki muammo sizlarda bo'ladi bo'lsa, kelinglar. Bu video sizlarga foydali bo'lsa, o'zlaringizni do'stlaringizga, yaqinlaringizga yuborib qo'ysangizlar, xursand bo'lamiz. Sababi shunchaki muammo ayta bilmaydilar. Hozir mashina bir yerini zatmasang, ikkinchi muammo kelib chiqadi azizlar. Men точно bilaman shu narsani. Nima uchun desa, biza kunda yo'lda bo'lgandan keyin mashinada muammo ko'p bo'ladi. Ana foydali bo'lsa, hammangizga omad tilaymiz. Faxriddin xudo xolasa xizmatda. Bemalol ikkalasizlar. O'zlarimizni Postqayga 70 rus kilis, rus kilisi ham boshida. Bu yana ketsangizlar Kapital bank, Asaka bank, ya'ni Kempinga qarab ketaverasizlar. Kelaveringlar, sizlarni kutamiz. Faxriddin desa, Xudo xohlasa. bemalol sizdan so'rayveradilar. Xudo xohlasa, ha, kelasizlar, xudo xohlasa. Tuzib beraman. Like bosib qo'yasizlar.